Eng yaqin o'rtog'ingizmi? Hozir ularga telefon qilamiz va men urushni olib qo'ygan motivatsion gaplarim bor. Agar siz o'sha motivatsion gaplarni har bittasini ayta olsangiz va ular oxirigacha indamasdan eshitib tura oladigan bo'lsalar, qo'limdagi sovg'a sizniki bo'ladi. Kimga qilamiz? Hadichi. Allo, Hadichi qalaysan? Senga bitta gapim bor. Sen hammasini udduraysan, seni qo'lingizdan keladi. Hech qachon taslim bo'lmaysan. Kim aytdi? Sen o'ylaganingdan ham kuchlisan. Nima bo'lgan bo'lsa ham Allohning izni bilan bo'ladi. Inshaalloh yaxshilikka. Kim aytdi? Shu haqida fikring qanaqa? Ijobiy. Harakatdan to'xtamasdan hammasi oldinda. Qilyapti davlatlarmi? Sen yetarlisan, o'zingni boshqalar bilan solishtirma. Har kimning yo'li o'ziga xos. Meni solishtirayotganim yo'q. Bundan o'ylab qarasam, menga motivatsiya kerak ekan. Sen menga motivatsiya bera olasan? Yo'qda. Nimadir? Yo'qda. Qara bo'pti oxirgisi. Harakatsiz to'xtamang, harakatsiz, harakat nolga teng. Olg'a bosing, ota-onangizni duo qilishdan muhim. Hop, rahmat, ama yaxshi gap so'zinglar. Naqd 3,5 minut adashmasam eshitganlarim uchun. Gap yo'q, qo'limdagi sovg'a sizniki. Ochib ko'rishingiz mumkin. Faqat ochishdan oldin bitta savol bering. Bu videomiz taxminan qancha layk yig'adi deb o'ylaysiz? 40 mingta. Okey, 40 mingta layk yig'ish uchun ham hoziroq layk bosib qo'ying o'rtoqlar. Mana gap yo'q. Naushnik, sog' bo'ling, charchamang.